Dadasi, o'zi yaqindagina uzoq yo'ldan kelgan bo'lsangiz, yana ketasizmi? Ko'tarasiga qo'l meva chiqib qoldi onasi. Rossiya tomonlarda bilasan, bizni Serquyosh o'lkamizni mevalarini rasa sevib iste'mol qilishadi. Undan keyin yoqda savdo ham zo'r bo'ladi-da onasi. Rossiyalik hamkorlarim bozor chaqqon, iloji bo'lsa ko'proq olib kelgin deb qo'ng'iroq qilishdi. Endi talab bo'lib turgandan keyin pul ishlab olay dedim-da onasi. To'g'ri-ki, lekin mana shu uzoq yo'lga ketib bir oy deganda qaytasiz. To'g'ri qaytguningizcha sizni xavotir olib o'tiraman. Bu yog'iga homilador bo'lsam, oyjon ham qarib qoldilar. Har holda tuqqunimcha yonimda bo'lganingiz yaxshi edi-da. Madina, hali tug'ishingga 2-3 oy bor. Ungacha men 2-3 marta borishga ulguraman. Undan keyin jonim tug'ishingga ham pul kerak, to'g'rimi? Ikkita bolam ham yeyman, ichaman deb turgandan keyin oyog'imni ko'tarib yotursam bizga kim pul beradi onasi? Ha, siz faqat pulni o'ylaysiz. Men umuman o'ylamaysiz. Jonim, shu sizlarni o'ylaganim uchun ham ikkita davlatning orasida sarson sargardon bo'lib yuribman. Bo'lmasa menga ham zarulmidi? Endi hozir yoshligimizni ishlab qolmasak bo'lmaydi-da. Bo'ldi, xafa bo'lma. Siqilavermagin. Uni ko'ra duo qil. Yaxshi borib kelay. Ko'p pul ishlab kelay. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, siqilma. Yur, oy moldalarga chiqaylik. Bo'ldi, qovog'im so'maydi. Yur oqa. Ha dostum. Shavkat. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Rahmat. O'zing qalaysan? Rahmat. Yana safargami? Ha, katta partiyada buyurtma tushgandi. Shunga qo'l mevalarni ortib yo'lga chiqdim og'ayni. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. O'zing qalaysan? Ishlaring yaxshimi? Charchamayapsanmi? Bu xudo xolisa 20 kun bir oilada qaytaman dostum. Agar iloging bo'lsa, oilamdan, farzandlarimdan xabar olib tursang. Nima degan? Bu sen oilang, men oilam, do'stim. Xavotir olma, o'zim hammasidan xabar olib turaman. Boring. Faqat yo'lda ehtiyot bo'ling. Aytishlaricha yo'l to'salar juda ko'payib ketganmish. O'rtoq, qo'ysang-chi, bu gap necha asrlardan beri, necha yillardan beri bor. Endi xudoni o'zi asrasin. Men pullarni o'zim bilan birga olib kelmayman. Pochta orqali jo'nataman. Bilaman, senga ishonaman. Baribir o'zingni ehtiyot bo'ling deyapman-da, do'stim. Boringa shukr. Xohlasa yaxshi borib kelsang, yana ko'rishib gaplashamiz. Boringa shukr, do'stim. Yo'ling bexatar bo'lsin. Yaxshi yetib olgin. Rahmat. Yaxshilikda ko'rishaylik. Xavotir olma, oilangni o'zim qarab turaman. Boringa shukr, o'rtoq. Rahmat. Sog' bo'lgin, xo'p. Toychog'im, xuddi dadasini o'zi. Dadamiz qachon kelar kellari? Ketganlariga ham mana 25 kun bo'ldi. Eson omon kelsinlar-da. Dadajon. Ha, bolam, nima bo'ldi? Go'dalyodam dadamga kelib, boshlariga urdi. Boshlaridan qon oqdi. Voy bolam, bu tushda tushga nimalar kirmaydi. Sen xavotir olma. Dadang bilan gaplashdim. 3-4 kunda kelib qolar ekanlar, juda ham yaxshi ekanlar. Oya, bu tushni dadam ketmasidan oldin ham ko'rgandim. Dadamga qancha ketmayin deb yalinsam ham baribir ketdilar. Bolam, axir dadajoning ishlamasalar, bormasalar, pul topmasalar, bizni kim boqadi o'g'lim? Qo'rqma bolam. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qani endi yot, uxla. Lekin
o'zimni ichimni ham ittirmayapti. Murod aka, assalomu alaykum. Sizmisiz? Xavotirdan o'lib bo'ldim-u? Bir og'iz qo'ng'iroq qilib qo'y, shunchalik qiyinmidi? Ammo naqlayapman-ku, madish. Bu yerga sen bilan gaplashib o'tirish uchun kelmaganman-ku. Mana ishlarimni tugatdim, yo'lga tushdik. Bir haftalik to'yda bo'laman. Menga qara, har kelgidek pochtadan pul jo'natdim. Borib olarsan. Xo'p, ehtiyot bo'lib keling. O'g'lingiz Jasurbek. Jasurga nima bo'ldi? Yo'q. Shunchaki sizni sog'inibdi demoqchi edim. Men ham ularni sog'indim. Bolalarimni onasini ham sog'indim. Ha, oyim yaxshimilar? Ha, hamma yaxshi, xavotir olmang. Biz yaxshimiz. Yaxshi yetib keling. Xo'p, bolalarga salom aytib qo'y. Hamma buyurtmalarini oldim. Bari xursand bo'lishsin. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Sarvar yo'liga qara. Qotdim o'shni ko'ndalak turibdi, aylanib. Dadasi. Bo'pti, madish. Sarvar qara. Dadasi, ehtiyot bo'ling, o'g'lingiz tush ko'rgandi. Allohim. Murod akamni o'zing panohingda asragin. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom bolam. Ha, keling. Oyijon. Ha, bolam. Mana, borib keldim. O'g'lingiz pul berib yuboribdilar. Shuni olib keldim. Voy, aynanib ketay bolamdan. Ilohi omin. Ilohim topganlariga barokat bergin. Ilohim qo'sha qaringlar, rohatinglarni ko'ray. Ilohim, eson-omon o'zi ham barimizga qaytib kelsin. Alloh akbar. Bolam, ro'zg'orda biror kamchilik bormi? Yo'q, oyijon. O'g'lingiz ro'zg'orni taxt qilib ketganlar. Yarmidan ko'p turibdi hali. Voy, aynan ey meni bolamdan. Ro'zg'orni ham bus butun qilib hamma yerga qarab ketgan meni bolam. Alloh o'z panohida asrasin, ilohim. Aytganingiz kelsin, oyijon. Ha, bolam. Nimaga belingiz ushlab turibsiz? Biroz joyingiz og'riyaptimi? Ha, ozgina oyijon, ichim sanchib turibdi. Ha, unda bolam, kirib damingiz oling. Men kechki ovqatni o'zim qilaman. Bolalar qarashib yuboradi, bolam. Yo'q, oyijon, o'zim qilaman ovqatni. Keling endi bolam, men bilan bahslashmasdan aytganimni qilib kirib damingiz oling. O'zim qilaman dedim-ku, bolam. Bora qoling. Turing. Xo'p, oyijon, aynan sizdan turing. Qani, bismillahir rahmon. Diyora, nima deb gap boshlaymiz? Hayronman Shavkat aka. Uni ustiga do'stingizni ayoli homilador bo'lsa, balki sizga qo'ng'iroq qilgan doktorlar adashgandir, balkim o'lgan odam Murod aka emasdir. Aytdi-ku axir, marhumni telefoniga chin do'stim deb yozib qo'ygan ekan. Shuning uchun senga telefon qilyapman. Oilasiga o'zing xabarni ber deb. Lekin buni qanday qilib uni onasiga aytaman? Balki aytmasdan do'stingizni murdasini olib kelib, keyin borib xabar berardik-a. Bunga qancha vaqt ketishini bilasanmi? Keyin
qanaqa buni bulardan yashiraman. Ey xudoyim, bunga aytgandim-a, do'stim, qo'y shu ishlaringni deb. Uni majburlab bo'lsa ham olib qolishim kerak edi. Essizgina qanday yaxshi odam edi, rahmatli. Ha, gapirma. U bilan bolalikdan do'st edik. Birga maktabga borib kelardik. Nahotki shu do'stimni endi ko'rmasam-a? Yuring dadasi, bu yerda turganimizdan foyda yo'q. Kirib bir amallab shu shum xabarni yetkazaylik. Keyin siz darhol yo'lga tushing, xo'p. Do'stingizning murdasi Rossiyani morglarda qolib ketmasin. Mana yurchi. Fatima xola, kimsiz? Voy, menga nimalar bo'lyapti-ya? Goh yuragim sanchiydi. Goh nafasim bo'g'iladi. Voy, oxiri bir xayr bo'lsin. Xola. Ho? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, Fatima xola. Va alaykum assalom. Ha nimaga? Ko'rinishinglar nimaga bunaqa? Tinchlikmi bolam? Ona. Onajon. Gapir bolam. Yuragimni yormay gapir. Bardam bo'ling, ona. Do'stim Murodni sherigi bilan Rossiyadan qaytayotganda yo'l to'sarlar o'ldirib ketishdi. Voy! Voy! Voy, bu nima deganing bolam? Voy, yolg'ondi. Yolg'ondi. Hazillashdingdi. Voy! Voy bolam. O'zingizni qo'lga olib qo'ying. O'zingizni qo'lga olib. Qo'la. Voy bolam. Voy endi nima qilaman? Men Oyi. Oyi nima bo'lyapti, oyijon? Oyijon. Tinchlik, oyijon. Voy bolam. Voy. Nima yig'layapsiz, oyi? Oyijon, tinchlikmi? Voy qizim. Voy bolam. Voy bolam. Voy. Murod akamga nima bo'ldi? Murod akamga nima bo'ldi? Nima bo'ldi Murod akamga? O'zingizga nima bo'ldi? Oyijon, Murod akamga nima bo'ldi aytding? Nima bo'ldi oyi? Tinchlik bilan gapirsangizchi. Oyi. Pardon bo'ling. Pardon. Xola. Xola. Yo'g'ondi. Kelinga qara, kelinga qara. Voy! Voy bolam. Voy bolam. Voy sizam xola.
Oyijon, nima xat qilasiz? Bola, mastava qilmoqchiman. Go'shtli manta qiling, oyi. Mastava ichgim kelmayapti. Jasur, oyimni xafa qilmagin. Ko'rmayapsanmi, ro'zg'orda hech balo qolmagan. Oldin zo'r vaqtlar qilardingiz-ku, oyijon. Yur. Oyi, siz xohlagan ovqatingizni qilib ko'ring, seni buvim chaqiryapti, deb yur ketdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, sizga kim kerak edi? Opa, men elektr setdanman. Sizni chiroqdan qarzingiz juda ham ko'payib ketgan. Necha marta majburiy ijrodan xodimlar kelib sizni ogohlantirishgan, to'g'rimi? Lekin shunga qaramasdan haligacha qarzingizni to'lamagansiz. Shunga bugun sizni xonadoningizni elektr tarmog'ini uzishga majburmiz, opa. Ukajon, xo'jayinim rahmatli elektrning soliqlarini har doim o'z vaqtida to'lab kelardilar. O'tganlarga 3 oy bo'ldi. Shunga bizga azgina vaqt bering, keyin to'lab kelamiz. Hozir ro'zg'orda biroz qiynalib qoldik. Siz chiroqni uzib ketsangiz, yosh bolam, qari qaynonam bor. Pulni topishim bilan borib o'zim to'lab kelaman. Opa, meni to'g'ri tushuning. Men faqat buyruqni bajaraman xolos. Sherzod, bu xonadonni elektr tarmog'ini uzinglar. Xafa bo'lmang, opa. Shunchalik havarogani kepsilar. Umringlardan baraka topinglar, bolalarim. Olajon, qiynalmayapsizmi? Xush kepsilar. Avora bo'lmang, Madinaxon, biz birovga kirdik. Yo'q, avorasi bor ekan. Biroz qiynalyapmiz, bolam. Murodjonimga juda ham suyanib qolgan ekanmiz. Odamlarda ham insof qolmagan ekan. Tunov kuni elektrosetdan kelib chirog'imizni o'chirib ketishibdi. Bo'lmasa bolaginam mahallani chiroqlarini yangilashga qancha yordam beruvdi. Shavkat aka, agar iloji bo'lsa, birorta joyga ishga joylashtirib qo'ymasangiz bo'lmaydi. To'g'ri, maktabni bitirganman xolos. Lekin ishlamasam bo'lmaydi to'g'risi. Bu ketishda qiynalib qolamiz. Sizni ishlashingizga hojat yo'q. Do'stim, sizni shunchalik qattiq rashk qilardiki, hatto bironta o'qishda ham o'qitmagan. Bunaqada uyda o'tirsam, bolalarni kim boqadi? Ularni kiyishi bor, yeyish ichishi bor. Madinaxon, biz aynan shu masalada gaplashganik kelgandik. Biz sizga har oy ish pulini yetkazib beramiz. Yo'q, o'zi shunda ham ancha qarzimiz bor. Keyin sizlardan qarz olsak, uni qanaqa qilib uzamiz? Kelin, qarzdor siz emas, bizmiz. Ancha yillar oldin do'stim Muroddan qarz olgandim. Ishlarim yurishmay qolganda. O'sha pullarni biznesimga tikkanman. Afsus, qarzimni do'stimga qaytara olmadim.
Dostumdan olgan qarzlarimni hammasini birdaniga qaytara olmayman. Sizlarga har oy ayolimni pul berib turaman. O'sha pullarni amallab ro'zg'orga ishlatib turasizlar. Mana bu shu oyning qarzi. Xudo xolisi keyin yana beraman. Rahmat. İlahi yaxshilikka ishlatdinglar. Har oy boshida shu pulni hamga beraman. Rahmat. Boringizga shukr. Hormang bolam. Keling oyjon. Tinchlik mi nima? Tobingiz bo'lmayaptimi? Yo'q, yo'q, yaxshiman. O'tiring bolam. Bolam, sizga bir gap aytaman. Faqat mendan xafa bo'lmaysiz, ha? Bu meni burchim bolam. Nima gap ekan, oyjon? Mana o'g'lim o'tganiga ham 1 yildan oshdi. Endi bolam joyingiz chiqsa, turmushga chiqing. Oyjon, bolalardan xavotir olmang. Men kuchim yetgancha, umrim yetgancha bolalarimga o'zim qarayman bolam. Sizning ota-onangiz fikrlari ham shu. Faqat yo'q demang bolam. Oyjon, hali yoshsiz. Turmush qurishingiz kerak bolam. Nimalar deyapsiz? Meni nima haydayapsizmi? Nima? Men sizga ortiqchalik qilyapman, Oyjon. Nega unday deysiz, bolam? Men o'zimni o'ylab, sizni guldek hayotingizni jahannamga aylantirib yuraveramanmi? Oyjon, bu gapni bir gapirdingiz, iltimos. Boshqa gapirmang. O'zi bolalarim otasiz yetim bo'lib qolgandi. Endi ona siz ham yetim bo'lib qolsin. İltimos oyjon. Jon oy. Ruxsat ber. Umrimni oxirigacha mana shu uyda qolib Murod akam chirog'ini yoqib o'tiray. Haydamang oyjon. Xudoga shukr oyjon. Shavkat akani har oyda berayotgan pullari bilan ancha o'zimizni o'nglab oldik. Mana, to'g'ri. Qiynalmayapmiz-ku oyjon, to'g'rimi? To'g'ri bolam. Endi bu gapni aytish meni burchimda bolam. Qanday qabul qilasiz, qanday xulosaga kelasiz? Bu sizning ishingiz qizim. Mayli bolam. Diyoraxon, har doim kelganingiz odam xijolat qilib, shirixlar, bir narsalar ko'tarib kelasiz. Ay, xijolat bo'lmang, Madinaxon. Siz ham hayotda Murodjonsiz ancha qiynaldingiz. Bolalarni oyoqqa qo'yishni o'zi bo'lmadi. Sizlarning mehribonchiliklaringiz orqali shu darajaga erishdim. Allohga shukr. Qizim Umida mana moliya oliygohida 1-kurs talabasi. O'g'lim bo'lsa, maktabda a'lo baholarga o'qiyapti. Shavkat aka bergan pullar bilan mana bolalarimni repetitorda o'qitdim. Kiyintirdim, ichirdim. Hech narsadan kam bo'lganim yo'q. Allohga shukr. Oyjonim ham sog'-salomatlar, lekin ancha qarib qoldilar. Yonimda suyanchig'imlar. Xolam ko'rinmaydilar. Har gal kelganimda o'zlari kutib olardilar. Ha, oyjonim qo'shninikida yig'in bo'layotgandi, shunga chiqib ketgandilar. Ilohim, xolam baxtilariga sog' bo'lsinlar. Ne hasratda katta qilayotgan bolalaringiz rohatini ko'ring, ilohim. Aytganingiz kelsin. Aytganday,
Diyoraxon bir xush xabar bor. Qizim Umidaxonni unashtirib qo'ydik. Menimcha yaqin kunlarda to'y boshlab qolsak kerak. Buyog'iga faqat ko'rganingiz to'y bo'lsin, singlim. Rahmat. Qaytganda Diyoraxon, har doim kelganingizda bir narsa so'rayman deyman-u, chalqib esimdan chiqib qoladi. Xo'sh. Haligi Shavkat akammi, Murod akamdan yana qancha qarzlar bor? Shuncha yil bo'ldi-ku, lekin haligacha tugamaydi-ya. Shuni bir Shavkat akadan so'rab ko'rsangiz bo'lar ekan. Bu yog'iga ancha o'zimizni oyoqqa turg'izib oldik. Qolgan qarzlariga biz rozimiz. Bergan pullari sabab mana shuncha qiyinchiliklardan chiqib ham oldik. Xo'p, men bir so'rab ko'raychi. Shavkat aka, siz necha yillardan beri qo'rqgan savolingizni Madina menga bugun berdi. Qarz miqdorinimi? Xo'sh, xo'jayin, qachon endi bu xatamtoyligingizni to'xtatamiz? Yana ozroq bor onasi. Jasurbek uylanib, oyoqqa turibsin. Keyin bir gap bo'lar. Esingdami? Uyimizni garov yoziga olib qo'yishganda, do'stim Murod chet eldan olib kelgan mashinasini sotib, pullarini hammasini menga bergandi. Do'stim bergan pul bilan qarzlarimizni qutulib oldik. Tez orada ishlarim yurishib, Muroddan olgan qarzimni ham uzvorgandim. Lekin baribir uni oldida bir umr qarzdorman. Bu qarzimni o'lib o'lgunimcha uzolmasam kerak onasi. Oilasiga qilgan shu yaxshiligingiz uchun do'stingizning ruhi shod bo'lsa kerak dadasi. Mayli, savob uchun yana ozroq pashtalyonlik qilsam qilmanda.